Shahboz, xush kelibsan Toshkentga. Hushingni yig'ishtir, bir hushingdan ketkazib qo'yaman hozir. Seni deb Rossiyadan qoldim, Shirallar ketdi. Toshkentda Yandex yaxshi bo'ladimi? Zo'r bo'ladi. Qishloqdan 25 kishini ham Toshkentga Yandexga o'rgatgan men-u. Toshkentga nimada kelganman men? Matizda. Hozir nima? Malibu senikimi? Ha? Men Cobaltda keldim. Taxo paxo bo'lib ketsa kerak. Сразу kuniga 1 milliondan ishlaysan. Faqat bitta ikkita секрет i bor. Mana, ko'proq ruslar chiqadi-yu. Здравствуйте deysan. Zgramaste. Shuni bilmaganim uchun Rossiyadan qoldim. Bitta so'z deb bilolmaysanmi? Привет. Ha, ikkinchisi ko'proq pul beradi-yu. Aha. И сдача, voy hayda ekan, jinnini yoqib tursang, olmasdan tushib ketadi. O, ha, voy. Eng asosiy фишка qatga aytgan aka deb Toshkentga gapirsang, сразу 50 ming bor. Qani? Aka qayerga ekan? 10 ming ham bermaydi shunaqa qilganing. Ha, o'rganaman-da. Qo'y yuklab olganmisan? Qo'y emas, pochta qishloqdan berib yubordi. Qo'yingni topshirda, мойка qilib, chiroyli qilib ishga chiqqin, tushundingmi? Qo'yni hidi kelib yurmasin, molga o'xshab. Bo'ldi, telefon Telefonda qilaman. bo'lib Ha, turadi. bo'ldi. Давай, ishga chiq, ishga chiq. Здрасте. Здравствуйте, учитель. Yaxshi ham maktabga borganman. Пошёл! Mana. Ketmaysizmi, rozi bo'lib? 80 mingga rozi bo'lib ketib yubormayman-ku. Qanchaga rozi bo'lasiz? Qiz bolani qo'li ham shunaqa qattiq bo'ladimi? Oxirgi gapni bekor gapirdim-da. Yandexmi? Ha? Tushing, yuklar bor, yuklaymiz. A, sumka bormi? Yuklaymi sumka bo'lsa? Aka, qani sumkalar? Qanaqa sumka? Mana bu g'ishtlarni ort, buni olib borib tashlab kelamiz. Taxtalar bor. Xullas, uchastkani ko'chiramiz. To'xtab turing, sizdan ham tayoq yemay 1 minut. Alo, Nodir? Bittasidan tayoq yedim, bittasi g'isht toshtiryapti, Rossiyadagi ishlarni qildiryapti-ku. Yandexchilar shunaqa ishlar qiladimi Toshkentda? Voy, belim. Onangni mir kim o'yin qilyapti? Bu senga madikarmi? Yandexchi bo'lsa ustami, ha? Bittang Yandexchilarga sakragin, big'illataman. Ko'tar g'ishingni, ko'tar. Uchastkangacha ko'tar. Onangni bir. Sizlarda ham birinchi kun qiyin bo'lganmi, Yandexchilar?